بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي رفع منزلة العلم والعلماء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي رغب أمته على تحصيل العلم وتوقير العلماء وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة bugungi ma'ruzamiz ilm, muallim, murabbiylarni haqida bo'ladi. Ma'lumki, muqaddas islom dinimizda ustoz va murabbiylarning ehtiromi beqiyos. Muallimlik, murabbiylik va ustozlik martabasi buyuk sharaf hisoblanadi. Bashariyatni eng afzali bo'lgan Alloh taolo bandalarini orasidan tanlab olgan payg'ambarlari ham mana shunday muallim va murabbiylar bo'lishgan. Albatta, bu sohani egalari hammamiz uchun foyda keltiradigan, hammamiz uchun to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan, bizga eng zarur bo'lgan insonlar hisoblanishadi. Bu insonlarni quyoshga o'xshatsak bo'ladi. Quyoshni nuridan, uni taftidan hamma narsa foyda olgandek, hamma jonzotlar foyda olgandek, muallim va murabbiylarning ham ilmidan hammalarimiz manfaatdor bo'lamiz. Bu haqda Hazrati Abdurrahmon Jomiy rahmatullohi alayhining mana bu baytlarini aytsak joiz bo'ladi. Ustoz murabbiysiz qolganda zamon zulmatdan qora bo'lardi jahon. Albatta, murabbiysiz, muallimsiz bu dunyo zulmatga ko'milishi bu muhaqqaq narsadir. Muallim so'zi ilm beruvchi, ta'lim beruvchi, o'rgatuvchi ma'nosini anglatadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamlar hammalari insoniyatga yaxshilikni ta'lim bergan zotlar hisoblanadilar. Sarvar olam payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam butun bashariyatga ustoz qilib yuborilganliklari haqida Qur'oni Karimning Juma surasining 2-chi oyatida Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi. Istaizu billah huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba wal hikmah وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ U zot savodsizlar ichidan, garchi ular bundan avval ochiq zalolatda bo'lsalar ham, ularga oyatlarni o'qib beradigan va ularni poklaydigan hamda kitobni va hikmatni o'rgatadigan payg'ambarni yubordi. Bu oyat karimadagi kitobdan murod Qur'oni Karim bo'ladi, hikmatdan murod payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnati mutahharalari hadis bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham muallim qilib yuborilganliklarini o'zlari ochiq-oydin bayon qilganlar. Imom Muslim Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadislar shunday deyiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Inna Alloha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annita walakin ba'athani mu'alliman muyassira. Alloh meni qiynovchi va qiyinlashtiruvchi qilib emas, balki muallim va osonlashtiruvchi qilib yubordi. Har qanday foydali ilm o'rgatuvchi shaxs muallim bo'lishligini unutmasligimiz lozim bo'ladi. Chunki muqaddas dinimizda
İslomda ilmlar diniy dunyoviga ajratilmagan, balki manfaatli manfaatsizga ajratilgan. Insoniyat uchun foydali bo'lgan har bir ilm islomda ardoqlanadi. Imomi Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhidan shunday deganlari rivoyat qilinadi. Ustozim Hammodning hurmatlari uchun u zotning uylari tomoniga oyog'imni uzatmaganman. Holbuki u zotning uylari bilan mening uyimning orasida 7 ko'cha bor edi. Hammodning vafotlaridan so'ng qachon namoz o'qisam, har safar albatta ota-onamga qo'shib, u zotga ham Allohdan mag'firat so'raganman. Nafaqat u zot, balki kimdan nimandir o'rgangan bo'lsam yoki kimdir menga nimanidir o'rgatgan bo'lsa, albatta o'sha kishilar uchun ham doim Allohdan mag'firat so'raganman. Mana bu yerda mazhab boshimiz Imomi Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhining misollarida murabbiy muallimga bo'lgan hurmatni bir namunasini ko'ramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan kishini maqtab, Imom Termiziy Abu Umoma al-Bahili radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في البحر لا يصلون على معلم الناس الخير. البتة الله تعالى أنين فرشتلار أسمان لارو ير أهل إن دجى شماله حتى كي دينجز دجى بالخم أدم لارجى يحشلكن تعلم بيروچنين حقا دعاء قلدلار. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning misollarida eng ulug' murabbiy, eng ulug' muallimni ko'ramiz. U kishi tarbiya qilgan zotlar butun jahonda eng yetuk zotlar bo'lib erishgan, yetishgan. Buyuk sahobalardan Muaviya ibn Hakam al-Sulami radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ta'limlari qanday muallimlik va muallim bo'lganliklarini vasf qilib Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda shunday deydilar. Fa bi abi huwa wa ummi ma ra'aytu mualliman qablahu wa la ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Fa wallahi ma karihani wa la darabani wa la shatamani. Otam onam u zotga fido bo'lsin. U zotdan oldin ham, keyin ham u zotdan yaxshiroq muallimni ko'rmadim. Allohga qasamki, u zot meni jerkimadilar ham, urmadilar ham, so'kmadilar ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi muallim bo'lganlari uchun bugungi kunimizda barcha muallimlar, murabbiylar uchun u zot yuksak o'rnak hisoblanadilar. Muhtaram jamoat, ma'lumki yurtimizda ham ustoz va murabbiylarga ehtirom ko'rsatish, ularni e'zozlash, ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jamiyatning ko'p qismini tashkil qiluvchi yoshlarimizning ta'lim-tarbiyasi ana shu ustozlarimiz, murabbiylarimizni asosiy xizmatlari hisoblanadi. Ana shunday ekan, bu ustozlarga, murabbiylarga hurmat qilish, hurmat ko'rsatish, ularni e'zozlashimiz lozim bo'ladi. Zero mana shu ta'lim oladigan, tarbiya oladigan avlod bizning yurtimizning kelajagi hisoblanadi. Ularni tarbiyali, ta'limli, ma'rifatli bo'lishliklari bizning yurtimizning kelajagini kelajagi yuksak bo'lishligini, kelajagi obod bo'lishligini bir bo'lagi hisoblanadi. O'zbekiston bugungi dunyo jamiyatida ta'lim, madaniyat,
sport va boshqa sohalarda o'z mavqeiga ega bo'lishida ustoz va murabbiylarning o'rni beqiyosdir. Shu munosabat bilan yurtimizda har yili 1-oktyabr kuni ustoz va murabbiylar kuni sifatida nishonlanadi. Bu kunda ustozlarga yanada ko'proq hurmat-izzat ko'rsatiladi va ularga xursandchilik baxsh etishga harakat qilinadi. Vatanimizda amalga oshirilayotgan keng islohotlar ta'lim tizimini ham chetlab o'tgani yo'q. Ta'limni sifatini oshirish, o'qituvchilarni jamiyatdagi obro'-e'tiborlarini ko'tarish, ularning oylik maoshlarini ko'paytirish kabi ishlar izchillik bilan amalga oshirilmoqda. Xususan diniy ta'lim tizimida ham kun sayin ijobiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Masalan, 2018-yil 11-aprelda diniy ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi muhtaram prezidentimizning farmonlari chiqdi. Joriy yildan hadis maktabi ishga tushdi. Albatta, bu maktab o'zini samarasini yaqin zamonda beradi. Bundan ilmimiz dinimizni xizmatchisi bo'lgan xususan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari, hadislarini xizmatchisi bo'lgan mutaxassislar yetishib chiqadi degan umiddamiz. Shuningdek, din ishlari bo'yicha qo'mita, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi, Islom sivilizatsiya markazi, Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va barcha diniy ma'rifiy tashkilotlarda faoliyat ko'rsatayotgan nafaqadagi xodimlarga oyliklari bilan birgalikda nafaqa pullari to'liq beriladigan bo'ldi. Xususan siz bilan biz bugun mana jamlanib turgan masjidimiz ham murabbiy muallimga ko'rsatilgan hurmat, murabbiyni e'tirof qilish borasidagi qilingan katta bir ishlardan hisoblanadi. Ko'pchiligimiz uchun ustoz sanalgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham o'zlarini umrlarini ta'limga, tarbiyaga bag'ishlagan zotlardan hisoblanadilar. U kishini muhtaram prezidentimiz qilgan xizmatlarini e'tirof qilaroq mana shu siz bilan biz jamlanib turgan masjidni u kishining nomlariga atalishini bu masjid majmua sifatida qurib bino qilinishligi tashabbusi bilan chiqdilar. Mana qisqa muddatda 1 yil atrofi muddatda bu majmua siz bilan bizning xizmatimizga topshirildi. Nafaqat masjid balki bu majmuamizda ilmi ma'rifatimizga ya'ni yordam beradigan sababchi bo'ladigan kutubxona ham tashkil qilingan. Undan tashqari murabbiy va ustoz hisoblangan shayx hazratlarining hayotlariga, ilmiy hayotlariga bag'ishlangan muzey tashkil qilindi. Undan tashqari ilmiy anjumonlar, ya'ni xalqaro miqyosda o'tkaziladigan ilmiy anjumonlar uchun bu yerda katta zal qilingan. Inshaalloh bu zalda ko'plab ulamolarning suhbatlaridan bahramand bo'lamiz degan umidlarimiz bor. Man lam yashkurinnasa lam yashkurillah. Ya'ni kim Alloh insonlarga tashakkur aytmasa, rahmat aytmasa Allohga shukr keltirmaydi deyilgan. Shu nuqtai nazardan mana shu majmuani barpo bo'lishiga sababchi bo'lgan avvalo muhtaram prezidentimiz, u kishini atroflarida shu ishga hissa qo'shgan barcha birodarlarimizga o'zimizni minnatdorchiliklarimizni fursatdan foydalanib aytib o'tamiz. Hukumatimiz tomonidan ta'lim sohasi va o'qituvchi murabbiylarga ko'rsatilayotgan bunday e'tibor tahsinga loyiqdir. Zero ular tarbiyalaydigan bilimli, ham ma'naviy, ham jismoniy kuchli farzandlarimiz davlatimiz kelajagi hisoblanadi. Musulmonlarni bizning burchimiz esa har bir yaxshilikka shukr aytish va bu xayrli islohotlarda faol bo'lib imkon boricha qo'llab-quvvatlashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Islom ta'limotlariga ko'ra ustoz nafaqat dunyoda izzat-hurmatli bo'ladi,
balki vafotidan keyin ham qoldirgan manfaatli ilmi, ta'lim bergan shogirdlarining xizmati, yozgan asarlaridan o'zgalarga foyda yetib turganligi tufayli nomayi amaliga savob to'xtovsiz borib turadi. Bu haqda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda shunday marhamat qiladilar. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. إنسان وفات etganda uning amallari kesiladi. Faqat 3 narsa tufayli uning nomayi amaliga savob yozilib turadi. Sadaqa-i jariya, foydali ilm, duo qiluvchi solih farzand. Shunday ekan, har bir shogird ustozi vafot etgan bo'lsa, ustozidan olgan bilimini boshqalarga tarqatishi va ustozini haqqiga duo qilib turishi shogirdlik burchi hisoblanadi. Muhtaram jamoat, ma'ruzamizni, suhbatimizni ikkinchi qismida yana bir mavzuni birgalikda o'rganib o'tamiz. U ham bo'lsa, vafot etganlarga Qur'on o'qib, uni savobini bag'ishlash masalasi. Sababi bugungi kunimizda Hanafi mazhabimizda hech qanday ixtilofsiz joiz bo'lsa-da, uni e'tirof qilingan bo'lsa-da, ba'zi bir salaf solihlarimizga ergashganlikni da'vo qiladigan mazhabga ergashish kerak emas deydigan ba'zi bir toifadagi odamlar ilmsizligi tufayli bergan fatvolari bilan bu masalada xalqimizning orasida har xil ixtiloflar chiqarishmoqda. Shuning uchun bu masalani bayon qilib, unga taalluqli bo'lgan hukmlarni aytib o'tishimiz lozim bo'ladi. Islom asoslari va manbalarini sinchiklab o'rganilsa, Qur'on tilovati qilingan xayr ehson va sadaqalar savobini marhumlarga bag'ishlash durust ekani ma'lum bo'ladi. Quyidagi hadislar ham aynan Qur'on tilovat qilib o'tganlarga bag'ishlash ezgu ishlardan ekanligini ko'rsatadi. عن علي بن طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مر على المقابر وقرأ قل هو الله أحد 11 مرة ثم وهب أجره للأموات أعطي من الأجر بعدد الأموات علي بن أبو طالب رضي الله عنه دان رواية قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم شنده ددلر kim qabristondan o'ta turib Ixlos surasini 11 marta o'qib, savobini vafot etganlarga bag'ishlasa, vafot etganlar sonicha unga savob beriladi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam man dakhala al-maqabira thumma qara'a Fatihata al-kitab va qul huvallohu ahad va alhaakum at-takathur ثم قال إني جعلت ثواب ما قرأت من كلامك لأهل المقابر من المؤمنين والمؤمنات كانوا شفعاء له إلى الله تعالى أبو هريرة رضي الله عنه دار روايت قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كم قبرستان كرب فاتحة إخلاص وتكاثر سورة لرن أقصى سن كلامين دن تلاوات قلنا سورة لرنين سوابنا قبر ديوتكن مؤمن ومؤمن لرغة بغش لدم ديسة ular Alloh taolo huzurida unga shafoatchi bo'ladilar. Yana bir hadisda An Ma'qal ibn Yasar radhiyallohu anhu qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam iqra'u yasin ala mautakum. Ma'qal ibn Yasar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'liklaringizga yonsinni qiroat qilinglar dedilar. Hanafi mazhabimizning barcha mu'tabar manbalarida sadaqa, namoz, roza, tilovat va boshqa yaxshi amallarni boshqalarning nomidan qilinishi mumkinligi, savobi yetishi haqida alohida to'xtalib o'tilgan. Jumladan Roddul Muxtor
Roddul Muhtor kitobida bu mavzuda quyidagi ma'lumotlar mavjud. Ulamolarimiz boshqaning nomidan haj qilish bobida inson qilgan amali savobini xoh u namoz bo'lsin, xoh roza bo'lsin, xoh sadaqa yoki boshqa ibodat bo'lsin, boshqa insonga bag'ishlashi joiz deyilgan. Ibn Hajar Makki birov qabriston ahliga Fotiha surasini o'qisa, savobini ularning o'rtasida taqsimlanadimi yoki har biriga uning savobicha savobi to'lig'ligicha beriladimi deb so'ralganda, u zot bir jamoa ulamolar ikkisiga ham fatvo berishgan va Allohning fazli shunisiga loyiqdir deb javob bergan ekanlar. Ko'pchilik ahli sunna olimlari ham marhumlarga savobning yetishi mumkinligini aytadilar. Jumladan Aqidai Tahoviya kitobida tiriklarning duo va sadaqalarida mayyitlar uchun foyda bordir deyilgan. Hanafi olimlardan Badriddin Ayni rahmatullohi alayh o'tganlarga namoz, roza va sadaqaning savobi yetishining o'zi Qur'on tilovatining ham savobi yetishini bildiradi deganlar. Zakariya Ansori rahmatullohi alayh al-Bobda bunga, ya'ni tilovatning savobi o'tganga yetishiga dalolat qiladigan narsalardan biri shuki, musulmonlar barcha asrlarda Qur'on o'qib o'tganlarga bag'ishlaganlar va buni hech kim inkor etmagan. Demak, bunga ijmo ham dalil hisoblanadi deydilar. Yana bir hodisani bu yerda, yana bir qissani eslab o'tamiz. Mazhab boshilaridan bo'lgan Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh haqlaridagi qissa, ya'ni voqeani bu yerda keltiramiz. Hasan ibn Ahmad Varroqdan, u Ali ibn Musa Haddoddan rivoyat qiladi. Ahmad ibn Hanbal va Muhammad ibn Qudoma Jauhari bilan birga janozada edim. Mayyit dafn etilgach, ko'zi ojiz bir kishi qabr oldida o'tirib tilovat qila boshladi. Shunda Ahmad ibn Hanbal unga: "Ey sen, qabrning yonida qiroat qilish bid'atdir", dedi. Qabristondan chiqqach Muhammad ibn Qudoma Ahmad ibn Hanbalga: "Ey Abu Abdulloh, Mubashshir Halabi haqida nima deysiz?" dedi. "Ishonchli odam", dedi. "So'ng undan bir narsa yozganmisiz?" dedi. Ahmad ibn Hanbal: "Ha", dedi. Shunda Muhammad ibn Qudoma: "Mubashshir menga Abdurrahmon ibn A'lo Lajlajdan, u otasidan xabar berdi. O'sha odam dafn qilingandan so'ng bosh tarafida Baqaraning avvali va oxirini o'qishni vasiyat qilgan ekan. Va Ibn Umar shunday vasiyat qilganlarini eshitganman", degan ekan, dedi. Shunda Ahmad ibn Hanbal: "Qaytib borib haligi odamga ayt, tilovat qilaversin", dedi. Imom Ahmadni Alloh rahmat qilsin, u bilan haqning orasida adovat yo'q edi, deyiladi. Mana bu ya'ni voqeadan ham ko'rinib turibdi, Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhiga o'tkarlarga Qur'on tilovati haqida xabar kelmagan ekan. U kishi shuning uchun ko'zi ojiz odam qiroat qilishni boshlaganda to'xta, bu bid'at, qabrni oldida tilovat qilishlik, deb uni to'xtatdilar. Lekin u kishi bilan birga bo'lgan kishi o'ziga yetgan xabarni Ahmad ibn Hanbalga yetkazganida, u kishi xabarni eshitganlardan keyin haligi aytgan gaplari, ya'ni qiroat qilish qabrni ustida bid'at degan narsadan qaytib borib aytinglar, ana o'sha odam tilovat qilaversin, degan ekanlar. Ya'ni bu ulug'larimizni, mazhab boshlarimizni o'zlariga yetgan xabarga, xabar sahih bo'ladigan bo'lsa, darrov amal qilganliklarini bizga ko'rsatib beradi. Yuqorida o'tgan hadis va umumiy shar'iy hukmlar shuni ko'rsatadiki, Qur'on tilovat qilib vafot etgan kishiga uni savobini bag'ishlash shar'an durustdir. Nafaqat shar'an durust, balki mustahab va eng savobli amallardan hisoblanadi.
Shunday ekan har xil ilmsizlik bilan fatvo beradigan kimsalarning gaplariga quloq solmasdan necha asrdan beri ota-bobolarimiz amal qilib kelayotgan Imomi Azam rahmatullohi alayhining mazhablarida mustahkam turishligimiz lozim bo'ladi. Alloh taolo barchamizga ahli sunna val jamoa e'tiqodi va ahli sunna val jamoasi e'tirof qilgan mazhablarda sobit qadam, xususan Hanafi mazhabida bizni yurtimizda sobit qadam bo'lishligimizni, to'g'ri va hidoyat yo'lida bardavom bo'lmoqligimizni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, eshitganlarimizdan manfaatdor bo'lmoqligimizni o'zi hammamiz uchun oson qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.